Man.아주 그 사람 Ketdik. Yo'q asalim, bormaymiz. Ey, ahvolingiz yaxshimi? Dilbek qo'rqitmay. Yuragim seniki, jonim. Bilmadim, bilasam qayerga bormadim. 100 ta yo'q, bir 200 tacha taklifnomani ko'rib chiqdim. Bitta Voy bu. Hazırlaşmam bo'lmaydi. Bo'lmaydi.
Dilbek. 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 Qayib ketardim. Men shu yerdaman-u. Hozir ikkalamiz birgalashib uchamiz, xo'pmi? Bo'pti. Qani, men 1 2 3 deyman. Siz kimi bo'lasiz? Men uni do'stiman. Nilufarni kasali jiddiy. E'tibor bilan qaralganida, balkim yana uzoqroq yashashim mumkin edi.
Siz hozir faqat sog'ligingiz haqida o'ylashingiz kerak. Axir shuncha odam sizni oyoq boshqa yig'lamaslikka so'z berasiz. Xo'pmi? Bugundan chi yaxshiman, Behruz aka. Rahmat. Behruz aka, qo'y boring. Ishonmasangiz, mana qarang, hech kim yo'q. Ko'zingizga ko'ringandir balkim. Mana unutib yuborgan bo'lsa. Yig'lamang. Behruz aka. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Keling, siz endi ozgina
uddalabdi. Bundan juda xursandman. Mening muhabbatga to'la yuragim so'nggi nafasinggacha sening ko'ksingda urib turadi. Dilbek. Nega menga bu roxiz aytmadingiz? U seni tirik qolishingni astoydil istaganda. U ham menga shu so'zlarni aytgandi. Yo'li bor. Lekin juda qiyin. Mumkin. Lekin bunga ham kafolat yo'q. Roqga qo'yib bo'lsa ham pul top kelaman. Bizda esa vaqt oz. Men jonini berib bo'lsa ham
Ayıcan. O zaman böyle canım.